Furkatik, завтрак nima bo'ldi? Bo'ldi, bo'ldi, jonim, все, что делаем. Qaranglarchi, uni gujiktirami yo injektori ketdimi? Bunga qaranglar, romantik. Ey, kim o'ylabdiki, otam shu yoshga kelib kompot bo'lishini, ё-моё. Buni qo'y, kim o'ylabdiki? Otam bo'ja. Eh, gapirma unday. Hozir otam eshitsa, yana gazimizni beradi. Sen o'zi hamma narsa seni deb o'ylaydi. Sani deb bo'ldi. Man при чём man berdim? Menga ani birinchidan при чём mirchom ruscha so'zlar aytma menga. O'zbekcha gapir. Ikkinchidan, uchinchidan seni deb o'yla hamma narsa. Bir, ikki, uch, matematika qilmanglar beri. San козёл lik qildingsan. Mana nima bo'ldi? Mana. Men nima козёл lik qildim? Men bor gapini aytib, sen ayol bilan yurding-ku. San виноват. Ey, u Sen. ayolni bitta bachcha, sen yurding-ku u bilan. Sen виноват. Ha, sen виноват. Ey, to'xtanglar, стоп. Ey. Otamizni qaytarmasak bo'lmaydi. To'g'ri. Bu turish bizga qaramay qo'ygan вообще. To'g'ri, to'g'ri. Bu turish butun qishloqqa sharmanda bo'lib ketamiz. Короче, hozir boramiz, otamizga нагло yuzga aytamiz. Ota, siz noto'g'ri qilyapsiz вообще. Ketdik, давай. Uni qara, ota, 50 ga kiryapsiz, o'yinchoqqa balo bormi? Ey, palla, borsak boraylik. Ey. Всё, ketdik. Всё, emas, o'zbekcha gapiring. Fil. Ey, menga qarang, dada. Keyin bir minut otamiz bilan gaplashsak bo'ladimi? Gapiraver, bacham, bu yerda begona yo'q. Onni qo'lga olib olganku sizni ota. Ey, dada, siz qanaqa odamsan? Qanaqa odam edingiz siz? Ha, мужик bo'lib yashadigan gaplaringizchi bizaga. E, siz deb qishloqda yurolmayapmiz, hamma joy позор bo'lib ketdi. Bu turish bizga qizni hech kim bermaydi-ku, dada. E, gapirsan, hurmat. To'g'ri, dada. Onamiz ketgandan keyin вообще o'zgarib ketibsiz. Dada, o'zgarsangiz o'zgaring, o'zgarmasangiz o'zingiz bilasiz. Hurmat, izzat, savod, to'g'ri gapiryapsizlar, bolalarim. Xullas, men tushunib yetdim. Bolalarim, sizlarga mehribonlik kerakmidi? Конечно, dada. Dada, dadajon.